Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, kanalimizga xush kelibsiz. Hozir taniqli shifokor, olima Oydin Soliqning haqiqiy tibbiyot kitobini audio shaklida e'tiboringizga havola etamiz. U kishining ilmi va tajribasi barchamizga foydali bo'lishiga ishonamiz. Ushbu loyihani Oydin Soliqning xotirasiga bag'ishlaymiz. 23-qism. Davomi. Sedananing foydalari. Bosh og'rishi va aylanishini qoldirish uchun. Sochlarga va bosh terisiga sedana yog'i surish sochni tez yaxshilaydi va oqarishni kechiktiradi. Bosh og'rig'i, migren va bosh aylanishini ketkazadi. Quloqqa sedana yog'i tomizish quloqni tozalaydi. Yangi maydalangan sedana hidlash bosh og'rig'ini ketkazadi. Sedana yangi maydalangan holda kukun holida burunga tortilsa, qafasli suyak va burun qoplamalarini ochadi. Epilepsiya kasalligida. Epilepsiyada sedana sigaret kabi chekiladi. Yangi maydalangan sedana burunga tortiladi. Sedana yog'i bosh terisiga suriladi va quloqqa tomiziladi. Psoriyoz, pes va zamburug' kasalligida. Sirka bilan sedana pastasi sadaf kasalligida, zamburug', husnbuzar va so'gallarga foydali. Maydalab yaraga sepish yarani tuzatadi. Maydalab yeyish yoki gemoroyga surish gemoroyni yaxshilaydi. Non xamirga aralashtirish uning hazm bo'lishini osonlashtiradi. Chaynab yeyish oshqozon va ichak gazlarini chiqaradi. Ichak va jigarlardagi qurtlar va begona mikroblarni o'ldiradi. Og'iz hidini yaxshilaydi. Yuz falajida, ya'ni paralichida. Sedana kechqurun sirkada namlanib ertalabgacha turadi. Quritilgandan keyin yaxshilab tuyib burunga tortiladi. Bu jarayon kuniga 3-5 marta takrorlanadi. Bosh og'rig'ini ketkazadi, yuz falajiga yordam beradi. Sedana yog'ini burunga tortish va bosh terisiga surish yuz falajini ketkazadi. Xotirani mustahkamlash uchun 1 stakan yalpiz choyiga 7-11 tomchi sedana yog'i tomiziladi va asal bilan shirinlashtiriladi. Kunda 2 marta ichiladi. Hossizlikka qarshi sedana va qora zira bir miqdorda tuyiladi. Ayni miqdor asal bilan aralashtiriladi. Ertalab va kechqurun 1 osh qoshiqqacha yeyiladi. Gormon muvozanatsizligiga qarshi har kuni ertalab 1 choy qoshiq tuyilgan sedana, 10-20 gram ari suti, 1 choy qoshiq asal aralashtiriladi va og'izda eritilib yutiladi. Bu 1 oy davom etadi. Tug'ishni osonlashtirish va ginekologik kasalliklar uchun 1 osh qoshiq moychechak 1 piyola suv bilan past olovda 10-15 daqiqa qaynatiladi. Ayni shaklda sedana ham qaynatilib suziladi va suzilgan moychechak suvi bilan aralashtiriladi. Biroz soviganidan so'ng 50 gram asal qo'shilib eritiladi va kichik pompa bilan vaginaga solinadi va kutiladi. Ayni paytda zafaron yoki zig'ir urug'idan qilingan ichimlikka 7-11 tomchi sedana yog'i tomiziladi va ichiladi. Bu jarayon tug'ishni qulaylashtirish uchun to'lg'oq boshlanganidan keyin, ginekologik kasalliklar uchun esa 1-2 hafta davomida har kuni kechqurun amalga oshiriladi. Xolesterinni kamaytirish va xolesterinli qatlamlarni eritish uchun 1 osh qoshiq tuyilgan sedana, 1 osh qoshiq tuyilgan oddiy bo'yimodaron, 1 osh qoshiq asal aralashtiriladi. 2 ga bo'linib, har kuni ertalab va tushlikda och qoringa yeyiladi. Ochiqqanda ko'k choy, meva suvi yoki sabzi suvi ichiladi. Tushlikkacha hech narsa yeyilmaydi. Bu 1 hafta davom etadi. Bepushtlikka qarshi 1 piyola sedana, 2dan 1 piyola qora zira, 2dan 1 piyola qora turp urug'i maydalanadi. 2 piyola asal bilan aralashtirilib, ertalab va kechqurun 1 osh qoshiq yeyiladi. Tugaguncha davom ettiriladi. Prostatit kasalliklarga qarshi 6 hafta davomida har kuni ertalab 1 choy qoshiq tuyilgan sedana, 3dan 1 choy qoshiq tuyilgan morisafi asal sharbati bilan ichiladi. Bel, qorinning pastki qismi va erkak bezi tagiga sedana yog'i suriladi. 3 hafta davom etgandan so'ng o'rniga achchiq qovun suvi ayni shaklda suriladi. Diabetga
1 piyola tuyulgan sedana, yarim piyola tuyulgan qora tundak urug'i, 1 piyola tuyulgan anor urug'i, 1 piyola quritilgan va tuyulgan oq karam tomiri, 1 osh qoshiq tuyulgan murri safiy aralashtiriladi va qorishma tugaguncha kuniga 3 marta 1 desert qoshiqdan och qoringa ichiladi. Murri safiy o'rniga zanjabil qo'llanishi ham mumkin. Taloq kasalliklarga har kech sedana maydalanadi va eski zaytun yog'i bilan yoki zaytun yog'ining qoldig'i bilan aralashtirilib, chap qovoq ostiga surilib, usti yopiladi. Ertalabgacha turadi. Shu paytda 1 choy qoshiq shambala 1 piyola issiq suv bilan aralashtirilib, asal bilan shirinlashtiriladi. Ichiga 7-11 tomchi sedana yog'i tomiziladi va ichiladi. 2 hafta davomida yettiriladi. Buyrak va safro kosasi toshlarini eritish uchun 3 osh qoshiq maydalangan sedana, 4 osh qoshiq tabiiy asal, 3 bosh ezilgan sarimsoq qo'shiladi. 3 ga bo'linib, kunda 3 marta 50-100 grammli limon suvi bilan birga ichiladi. 7 kungacha har kuni ayni jarayon takrorlanadi. Sedana asal bilan aralashtirilib ichilsa, buyrak va qovoqdagi toshlarni eritadi, lo'qillab og'riqni ketkazadi, balg'amni chiqaradi, nafas qishishga foyda beradi. Safro kosasi, ya'ni o't pufagi to'qimalarini tuzatish uchun 1 osh qoshiq maydalangan sedana, 1 choy qoshiq maydalangan murri safiy, 200 gramm asal yaxshilab aralashtiriladi. Taom bo'lguncha ertalab, tushlikda va kechqurun bir necha choy qoshiqdan yutiladi. Dafna daraxti. Dori tayyorlashda daraxtning barcha a'zolari qo'llanishi mumkin. Dafna barglari maydalanadi, kepakli bug'doy bilan yarim-yarim qilib aralashtiriladi va sirka bilan xamir qilinadi. Bu xamir haroratli shishlarga suriladi, yallig'lanishning oldini oladi, haroratni tushiradi, og'riqni qoldiradi. 20 gramm dafna bargi 1 litr suvda 3 daqiqa qaynatiladi va 30 daqiqa damlanadi. Suzilganidan keyin 3 kun davomida yutumlanib ichilsa, bo'g'imlarni tozalaydi. Bu dorining hammomda ishlatilishi samaradorlikni yanada oshiradi. 100 gramm dafna bargi 3 daqiqa qaynatiladi va 30 daqiqa damlanadi. Sovuqqa yaqin issiq suv bilan aralashtirilib, suv ichiga o'tiriladi. Bu siydik yo'llarining qizishini ketkazadi. Qovoq va bachadon kasalliklariga foyda beradi. Dafna daraxtining po'sti va mevasi tuyuladi. Yarim-yarim aralashtirilib, kunda 1 marta 4-6 gramm ichilsa, buyrak toshlarini parchalaydi va tushiradi. Bu amaliyot 3 kun ketma-ket qilinadi. 1 haftalik tanaffuslar bilan 3-5 marta takrorlanishi mumkin. Ammo bu muolajani homilador ayollar qo'llamasliklari kerak. Aks holda homilasi tushishi mumkin. Dafna mevasi tuyuladi. Asal bilan yarim-yarim aralashtiriladi va ertalab kechqurun bir necha choy qoshiq yeyilsa, bosh og'rig'i surunkali bo'lsa ham og'riqni ketkazadi. Dafna yog'i shish va og'rigan bo'g'imlarga surilsa, og'riqni to'xtatadi. Quloqqa tomizilsa yoki bosh terisiga surilsa, quloq va bosh og'rig'iga foyda beradi. Maydalangan dafna bargini hidlash, aksirtirib miyani tozalaydi. Dafna yog'i tayyorlash. Yangi dafna bargi va mevalari 3 teng guruhga ajratiladi. Birinchi guruh kastrulga zich joylashtiriladi va ustini yopar darajada zaytun yog'i quyiladi. Bug'lanishi tugagunicha past olovda qaynatiladi va yog'i suzib olinadi. Keyin navbat bilan ikkinchi va uchinchi guruhdagi dafna bargi va mevalari ham xuddi shunday qilinadi. Yog' shisha idishlarga solinib, idishning og'zi yopiladi va yog' zaruriyat tug'ilganda olinib, ishlatilinadi. Kavar. Kavar guli g'unchasiga kappari deyiladi. Kappari quritilgan holda sho'r yoki tabiiy sirkada saqlanib ishlatiladi. Yangisi limon suvi, tuz va zaytun yog'i bilan yeyiladi. Quritilgan kappari yaxshilab tuyilib, suv bilan ichilsa, gemoroyga foyda beradi. Taloq kasalliklariga qovuldan yaxshiroq o'simlik yo'q. Bu kabi kasalliklarda qovul tomirining po'sti qaynatilib ichiladi yoki 1 choy qoshiq maydalangan qovul po'sti 3 hafta davomida ertalab va kechqurun suv bilan ichiladi. Quruq tomiri o'rniga gulining g'unchalarini, ya'ni kapparining g'unchalarini ham qo'llash mumkin.
Quritilgan tomiri tuyulib, javdar uni bilan aralashtiriladi va kechqurun taloqqa suriladi va ustiga yog'li qog'oz yopiladi hamda ertalabgacha turadi. Yangi qovulning tomiri po'sti quritilgan qovulning po'stidan quvvatli bo'ladi. Greyfrut limonning barcha foydali xususiyatlarga ega bo'lgan, ishtahaning yo'qligi va uyqusizlikka foydali, ichaklarni ishlatadi, jigarni tozalaydi, falaj va quvvatsizlikka foydali, axloqni go'zallashtiradi. Limon o'rniga ham qo'llasa bo'ladi. Greyfrut olayotganda urug'li, ya'ni danakli bo'lishiga diqqat qilish kerak. Urug'siz greyfrutlar geni o'zgartirilgan bo'ladi. Sabzi A provitaminiga eng boy manbalardan biridir. Unda ko'p miqdorda C, D, E, K, B1, B2 vitaminlari mavjud. Bolalar uchun ona sutidan keyingi qiymatli ozuqa. Emizikli ayollarning sutini ko'paytiradi va boyitadi. Ona va bolaning tishlarini quvvatlantiradi. Ko'z nurini oshiradi. Kuygan joylar, tashqi va ichki yaralarni yaxshilaydi, saratonning oldini oladi, teri va ko'z kasalliklariga, shuningdek, katarakta, astma va ovoz pastligiga yordam beradi. Sabzi urug'lari oshqozon va ichak gazlarini ketkazadi, sidikni haydaydi, buyrak va qovuq toshlarini tushiradi. Gidrofiz, ya'ni qorinda suv to'planishi kasalligiga ham foyda beradi. Sabzi suvi, ismaloq, qichqi o'ti, semiz o'ti, karam, piyoz, petrushka, seldir yoki olma suvi bilan birga ichsa, samaradorlikni yanada oshiradi. Xurmo. Hadisi sharifda ajva xurmosi jannatdandir va jinnilikka qarshi shifodir deyilgan. Kishi ozuqa sifatida ko'p vaqt davomida xurmo yeyishi mumkin. Xurmo po'sti bilan yuvilmasdan yeyilishi kerak. Xurmo po'sti ustidagi mikroblar sog'lom kishi ichaklaridagi mikroblar bilan bir xil. Xurmoni yuvmasdan yeyish ichaklarga kerakli mikroblarni berish bo'ladi. Kuniga 1-5 dona xurmo mag'zi bilan yeyilsa, ichaklarning ishlamasligiga va gemoroyga foydalidir. Homilador ayollarga xurmo tavsiya qilinadi, chunki xurmo bachadon muskullarini tozalab, kuchga to'ldiradi. Xurmo homila rivojlanishi uchun kerak bo'lgan foliya kislotasining manbaidir. Nonushta va kechki ovqatlar o'rniga suv yoki ko'k choy bilan yeyish mumkin. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam xurmoni qovun, tarvuz yoki qaymoq bilan yer edilar. Yaltiroq xurmolar saqlovchi kimyoviy moddalar qo'shilgani sababli, katta xurmolar esa gormonli bo'lgani sababli zararlidirlar va tanlanmasligi kerak. Ajva xurmosining eng kichigi tanlansa, maqsadga muvofiq bo'ladi. Kanalimizni yo'qotib qo'ymaslik uchun kanalimizga obuna bo'lishni va videoga like bosishni unutmang. Kitobning keyingi qismi keyingi videolarda. Ko'rishguncha sog'-omon bo'ling.